Ben maşotta kaz avtobüsü tohtatıp üyümge sürü vargen bulardım. Çötte pedazirit dilinit astanukiyeki olmaz hazır. 3'te 6 astanukiyeki keseyin nemadır buladı kankirin. Don't stop, don't stop. Ne mi? Biz tohtiyimiz, bizge horror kere. Gelin yakin. Voy voy voy. O ne ne magör. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sizni Palvon Play kanalida ko'rib turganimdan xursandman. Bugungi videoyimiz kichkina bir horrorcha, indie horrorchiga bag'ishlangan Night Bus deb nomlanadi, ya'ni kechki avtobus. Bu avtobus simulyatori biz birinchi ish kunimiz haydovchi sifatida va o'sha yo'lovchilarni biz manzilga yetkazib qo'yishimiz kerak va o'yin davomida bo'lib o'tadigan narsalarga e'tibor bermasligimiz kerak. Steamda o'yin 329 dollardan sotilyapti. Tarrenti bor, albatta Telegram kanalimga tashlab qo'yman, kirib yuklab o'ynab ko'rishing mumkin. Xo'p, video boshlanishidan oldin avansiga like bosib, o'z izohlaringni kommentariyada yozib qoldirish unutma. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsang, albatta obuna bo'lib qo'y. Mana shunaqa horror o'yinlardan yana ko'proq chiqazib turaman. Bo'lmasam o'yinni o'ynaymiz, ketdik. Xo'sh, bo'lmasam o'yinimizni boshlaymiz. Start. Opa. Grafika yorib-yordi-yu. Hello there, welcome aboard to your first day at Hello there, welcome aboard. Thanks for filling in so quickly. It's been our fun replacement drive after the previous one. Birinchi ish kunimizmi bugun bilmayman, shunaqaroq. Basdi. Ramiz ekan. Onasini yemsin 44 FPS ko'rsatyapti, nimaga? Shuncha og'irmi bu o'yin? Piksel bo'lib yotibdi-yu. Tak, ayga tushiraylik. Aha. Bu hatto 60 berdi, yaxshi. Optimizatsiya 0 mi deyman bu o'yinni? Tak, nima deganlarga tushunmadim. Remember to open the door passengers. Aha, buni tushundim. Qarachi, albatta klientlarni Qabul etish kerak ekan, stanovkada to'xtab. Open door please. Aha, qaysi? Qizil ochar ekan. Assalomu alaykum, otaxon, keling. 661. Aha, 661 da to'xtagin deyapti, xo'p. Tushundim. O'tirib oling. Ketdik. Bunga bilet berishimiz kerak ekan. Uzoqlarkan bo'ldi, bo'ldi. Birinchi marta o'ynashimda yo'q ekan. Nimaga svet o'ynayapti, tushunmadim. Skors qanaqa, qayerda ko'rsatyapti spidometr? 660, hech kim yo'q, o'tib ketamiz, to'g'rimi? Zo'r avtobuschi bo'lib o'yinman deb o'ylamagandim sira hayotimda. Juda qiziqarli kasb bo'lsa kerak. Zerikmisan-de? Qaydisan. Narasla bu necha yil? Stopping nimaga? Bu stopping nimaga? Remember to check your security cameras. Kameralarni tekshirdi. Mana shunday. Haytek avtobus oldu. To. Maşrutta to'xtashimiz kerak. Otaxon keldik, tushing. Tushdim. Ovozini eshityapman. Mana kelibdik. Aha, yaxshi boring. Menga yoqyapti bu o'yin. Точно horrormi bu? Simulator o'xshayapti. Pet Akerola to stay calm, nima?
pet o'sha de, mushukchamiz pet. Bitta bir E bosish kerak. Так, press L1 bo, eto interact ha, bo'lchi. Sipalasa bo'lar ekan mushukcha. Zor. Так, ага. Turibdi kimdir? Keling, opaqa. Bilet olsam, сразу. Vaqt ketkazmaylik. Sizga kiyim kiyib olsangiz bo'lmaydimi? Taqib olgan narsasini ko'rsatib yubor. Uyatsiz. Bo'sh. Voy, uniyim. Men mana shu yerda hozir avtobusni to'xtatib, uyimga surib yorgan bo'lardim. Lekin bu o'yinda emas. Can client yana opoqimi? Ya yosh kattaroq ayol ekan. Yo'q, opoq ekan. Uhu, oxu. A nechida to'xtash kerakligini qanaqa? Bular bilsa bo'ladi. Mana shu bus stopping yonadimi? A nariga qisqani? Nimadiydi? Oh no, no freaking way. No. Mimi man deyaptimi? Okay. Qo'y. Gapirib-gapirib survordi. Men nima senga paspormi shuncha avtobusda yurib, men taksi chaqiraman hozir deyaptimi? Nima deyapti kanich? Qo'y. Assalomu alaykum. Qo'lini qo'yib ketibdi bittasi. Bitta maniak. Так, mana bu yo'qolgan qizlar. Aha. Ayollar. Xo'p. Aha, aytar ekan mana. To'xtagin deyapti. Bo'ldi gap yo. Radio o'chirib qo'ysa bo'ladi. Так, o'chamiz. Что-то подозрительный остановки кивомыз хозыр. 3-та 6 остановкага келсең нимадир болады конкрет. Чаласы ham что-то тушмоқчы булар. Аха, хоб, рахмат. Яхшы барыйм. Кечәсе йөрмәйле. Опа, ма. Я тохта, hiç kim yoq bizda. Avtobus bomboş ku? Ixva, ixva, stop, nimaga stop? Don't stop, don't stop. Nima? Biz to'xtaymiz, bizga xoror kerak. Keling, oke. Normalni o'tiray, xo'pmi? Kotingizni keyga ayiraman bo'lmasa. Aha. Nima u, men unaqa narsa bilan qo'rqita olmaysan meni? Bunaqa xorrorlarni onasini emdirib yuborganman. Piksel o'yatibdi. Personajimiz yo'qmi? Yasashmaganman. Xo'p, endi nima bo'ladi? Mana otaxonni oldik. Kamerada ko'rsatmayapti bu lekin. Mana nimadir deb kuldi. Stopping, xo'p, to'xtaymiz. Tushmoqchi emasmi yo'q? All good.
buni yoqsa bularga. Ha, orqaga aylansa bo'lar ekan-ku. O'tiribdi ana. Nimaga to'xtadik? Tusha olamizmi? To'xta. O'chirish kerakmi yoki mashinani oldim? Turadigan qani bitta yo'q, unaqa xonobga. Nimaga to'xtadik unda? Kimdir mindi, nimadir mindi. Unaqa deb o'ylab olmaganman. Uzur aka bosishsiz. Nasıl joyda? Hiç nima bo'layotgan yo'q. Qani xorr bu o'yinda? Xorr yo'q. Na bo'lyapti xolos. O'tiribdi. Voy. Yaxshi, ozgina qo'rqitdi. Yaxshi, yomon emas. Yaxshi. Yaxshi, chidasa bo'ladi. Ne, nima gör bu? Sal seriyozmi? Kiyik mi bu, nima edi? Bitta to'xtaymizmi? Tushadiganlar yo'qmi? Bo'ldi, gap yo'q. Ketamiz. Ha, yuribdi-da, bitta ikkita alkash ichib olib. E'tibor bermaymiz. Axir ovozlar kelyapti. Dar to'xtaymiz. Nimadir o'tib ketdi hozir. Ne, nimaga? O'ter joyinga. Ochkingni hozir sindirib tashing. O'ter. Qo'rqitasan, orqamni yechib olib. Tush, qaytib ko'rmaysan. Yurishing ham bir g'alati. Otaxon tushmasmikan? Turibdi hali ham. Help ye, nima help ye? Yo'q, otaxonga kamera yo'q. Orqamizga qaraganimizgami yoki bu yoq ko'rinadi deb kamera qo'yishmagan-da. Radioni o'chirsam nimaga yonaveradi bu? 701. Biz nechigacha borishimiz kerak? Ajob well done. Aha. Ye? Ending Bad, it just work here. It together mi? Voy. Yorib tashladi-yu bu horror. Xo'p, biz hozir yaxshi yakun bilan o'tdikmi? O'shanga tushunmayapman. Lekin 5 tadan 5 bajarildi deb yozdi. Menimcha shunaqa bo'lsa kerak. Albatta boshqacharoq variantlar bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldir. Men bilmayman, to'g'risi bu videoni o'yin o'ynamagandim. Xo'p, men ismim Muhammad, bu Palon Play kanali. Albatta, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsang, obuna bo'lib qo'y. Videoga like bos agar yoqqan bo'lsa va o'z izohlaringni kommentariyada yozib qoldir. O'yinda yana qanaqadir yana boshqacha narsalarni o'tkazib yuborgan bo'lsam, albatta kommentariyada yozib qoldir. Xo'p, uchrashguncha xayr, o'zingni ehtiyot qil.